Assalamu alaikum, aziz Şarkı Türkistanlık qarindoshlarım. Janvada 11 ayının 6. günüsü Birleşken Devletler Teşkilatı altında bo'lgan namoyishni ko'rishayli. Xudoyim bursa, tenim aman bolsa, bütün ailem bilen, ballarim bilen bu namoyishga boraman. Ruxsat so'rab, maktabdan, ishdan ruxsat elib bu namoyishda bütün do'stlarim bilan, oilam bilan, bütün qarindoshlarim bilan Janvada BDT'ning oldi ko'rishni orzu qilaman. Bu qatimqi namoyish bundan burunqi har qanday bir namoyish qaragan chaqda ahamiyati texim zo'r bo'lgan bir namoyish. Chunki biz hozirgacha turmularda yetayotgan, bo'libmi jazo lagerida azob chekayotgan 3 milliondan ortiq qarindoshlarimizning ovozini dunyoga anglatish uchun, Xitoyga bo'lgan nafratlarimizni ifoda qilish uchun vositlik yo'llaviga murojaat qilgan bo'lsak, ammo bu 11 ayning 6 kunidagi namoyish orqali Xitoy hukumatining vakillarining oldida, Xitoy ministrlarining oldida bevosita o'zimizning noroziliklarimizni bildira oladigan, Xitoyning yuziga tastak bilan ura oladigan, nayt xalqliq bevosita ep baradigan bir namoyish. 200 dan ortiq davlatlarga ovozimizni anglata bir fursat. Shunga bu fursatni qo'ldan berib qo'ymasligimiz kerak. Shunga vatanim, xalqim degan, vatanimiz xalqimizning erkinligini haqiqiy ko'ngildan orzu qilgan, turmularda azob chekayotgan, jazo lagerida azob chekayotgan 3 milliondan ortiq qarindoshlarimizning erkinligini haqiqiy yurigidan orzu qilgan, ota-onasining qarindoshlarining tezroq mushu zulmdan qutulishini yurigi bilan orzu qilgan har qanday bir qarindoshlarimiz hech qanday bir bana sabab ko'rsatmasdan har qanday imkoniyatlarni shakllantirib bu namoyish qatnashishni vijdoniy, milliy va diniy majburiyat deb tushunish kerak deb o'ylayman va hammanglarni Janvada 11 ayning 6-kungi namoyishda birga bo'lishga taklif qilaman. Rahmat.